E, bitta suv ichaylik, hozir olib chiqaman. Ya to'xta, ber, men o'zim olib chiqaman. Sen mashina qizdiribdi, bor. O'zim olib chiqaman. Ha, ber, o'zim olib chiqaman jinni. 50 mingtalikda faqat. Bo'ldi, сдача olib chiqaman. Bu olib Olib keldingmi, jo'ra? Ha, mana jo'ra. Jo'ram сдача ni bermadimi? Esidan chiqib qoldi manimcha. Ha, keyin bersa kerak. Tinchlikmi, jo'ra, nimadir не то mi? Yo'q, yo'q. Чётко mi? Чётко. Ketdik unda. Ha, yur. E, yomon mandarin yegim kelyapti, bor-ku. Tinchlikmi? Ha, просто o'zim yegim Ha, kelyapti. просто mi? Ha, pul ber, olib kelaman. E, давай zo'r bo'laylik. E, 100 mingtalik ekanda. Ha, bo'ldi, сдача olib kelaman. Hozir kelaman. O, молодец, jo'ra. E, yana сдача ni bermayaptimi? O'zidan so'rasam noqulay bo'lyapti-da. Yo'q, unday qarama, ko'zing kirmasin. Rozi bo'ldingmi o'zi? Roziman, roziman. Yo'q. Yesam bo'ladimi? Ha, bemalol. Nimadir не то emasmi ishqilib? Yo'q, yo'q. Bo'ldi. Ketdik, yur, mana qilib boramiz.